Simento 600 tane az numara 200. Narx qancha dedizmi? 41 ming xaltasi. 41 ming xaltasi. Tonna qancha chiqadi? Tonna 1 2 Tonna 820 ming chiqadi. Dona 41 mingda sotiladi. Ayla, bizda boshqa joyi yo'q daraxtga. Mana do'stlar, sement kelgan. Bemalol tashrif buyurasizlar, telefon raqam qo'yamiz. Qashqadaryo viloyati kasb tuman bo'yicha murojaat qilaverasizlar. Xohlasangizlar olib turing, xohlasangizlar dona tonnaga sotiladi buni. Azizlar, mana Qashqadaryo viloyati kasb tumanida joylashgan Kumush savdo majmuasi oldida qurilish materiallar sotadigan bazaga keldik. Mana barcha turdagi qurilish materiallar bor. Kelib bolor taxta, shifer, reyka, dekor plus, plastik MDF, vagonka, metal bo'yicha ham armatura, kanyoglarimiz bor shiferlar uchun, rastma sement bor mana. Xaltaga bu 41 mingdan juda ham arzon narxda kelib xarid qilishingiz mumkin. Xohlasangiz tonnaga, donaga hammasi qilib beriladi. Telefon raqam qo'yamiz. Aloqaga chiqinglar. Sifat yaxshi, mana bemalol kelib. Hali taxlanmagan, kecha tushirishgan ekan. Yangi sement. Mana metal turbalarimiz, ugonliklar barchasi bor. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Telefon raqam qo'yamiz, aloqaga chiqinglar. Mana displeylarimiz bor, mana reyka bor. Mana quritilgan reykalarimiz bor, fabrikasi reykalar bilan. Va mana bu yerimizga to'liq dekor plus plastik narxlari bor. Qisqacha aytib o'tib ketamiz, azizlar.